Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, opa singil, aka uka, birodarlar. Xo'p, yana bir xonadonimizga ko'ngilli mebel tayyorlab o'rnatib berdik. Balkonga kichkinagina. Xo'p, bunimiz material laminatdan bo'ldi. Xo'p, bu tomonda eshik. Bu yoqda ham eshik polkalik. Hop, bu tomonimizda kotelimiz bor edi. Shu kotelni olib olganmiz shu holatida. Tepa tomonda antresollar bor. Tomonimizda ham davoni bor. Bu yoqda kir mashina tushadi. Kir mashinaga o'tashib ketganmiz. Xo'p, mo'ka. Kimga shunaqa mebellar kerak bo'lsa, pastdagi nomerga aloqaga chiqa olasizlar.